Qaysi kim kuldi? Bu bunaqasi qiqillab To'xta, kulib yotibdi. ikkoving ham to'xta. Ikkoving ham qimorda reklama qilasan. Ikkoving ham qimorda reklama qilasan, lekin hali men biron marta qilganim yo'q. Mana adin 2 betda reklama qilasan sen. Sen pinka o'yinda reklama qilasan qimorda. Lekin men shu paytgacha hali qimor reklama qilganim yo'q. Красавчик san sen. Nega hamma pastda tarix Qilmanglar, deb yozyapti? qilmanglar. Qilmanglar qimorni, yomon narsa. Qimor yaxshilikka olib kelmaydi. Ozroq bo'lsa ham haloldan qo'ymas, qimor qilmanglar. O'rtoqlar, hamma tarvuz tashlab. Ya, nega O'sha kuni tashlayapti? 35 million, do'stlar, o'sha kuni 35 million pul oldim, mana shu penka reklama qilib. Tayson bilan bordikda, cho'mildik, ovqatlandik, kiyim oldik. Maza qilib o'sha pulga yurdik. Tayson lekin mana bu efirga 2,5 mingta odam oldiga chiqib olib, "Bunday qilmanglar, bunday Manam qilmanglar." gapiring. Saturn, manam gapiring. Manam gapiring-da, bitta gapiring. Voy. Chunki menga ham gapirdi. San Xbet reklama.